Hamma kesalom do'stlar, sizlar bilan Pullmaker charchamayapsizlar degan umiddaman. Bugungi videoda juda ham katta tezlik bilan sizlarga Telegramda, Telegram valyutada qanday qilib P2P da savdo qilish mumkinligini ko'rsataman. Sumda ham rublda. Albatta, videoni oxirigacha ko'ringlar, siz uchun 100%lik foydali video bo'ladi. Avans sifatida esa bitta like sizlardan. Hoziroq bitta like bosib qo'yasizlar. Demak, hech kimga sir emas, hozirda Telegram valyut bu Telegramni o'zidagi kashalyok. Agar bu haqida ma'lumotingiz bo'lmasa, ochishni bilmasangiz yoki ochmagan bo'lsangiz, bu haqidagi videoni ssilkasini pastda qoldiraman va opisaniyada yoki hoziroq tepada o'ng burchakda ssilka chiqadi. Ana shu ssilka orqali o'tsanglar, u yerda videoda ko'rishingiz mumkin. Nima, qanday, qayerga, qayergacha. Endi esa meni hisobimda dollar bor. USDT. 150 dollar bor. Buni men sotmoqchiman. Sumga yoki bo'lmasam rublga. Qanday amalga oshiraman? Mana shu joydan yana bitta, demak, maslahat, ma'lumot sizlarga. Juda ham ko'pchilik jalba qilyapti, ya'ni shikoyat qilyaptiki, Telegram valyuta yoki P2P market bloklanib qolgan, siz uchun mavjud emas degan yozuv chiqyapti. Demak, bu narsa nimadan? Birinchidan, bu narsa bir приложенияда, ya'ni bir telefonda, o'zingizning telefoningizda 3-4 ta akkauntni saqlab, o'sha akkauntlardan har biridan boshqa-boshqa kashalyok ochgansiz. Mana shuning uchun sizni bloklashgan. Siz hammasidan bitta, demak, kashalyokdan foydalanishingiz kerak. Ya'ni har bir akkauntingizda bir xil kashalyok bo'lishi kerak va verifikatsiyadan o'tib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Ana shundagina sizni blok qilishmaydi. Blokdan ochish bu Telegram support, ya'ni qo'llab-quvvatlashga yozib amalga oshiriladi. Bu esa boshqa videoda ko'rsatiladi. Boshqa video uchun mavzu, hozir chalg'imaymiz. Bu shunchaki ma'lumot. Hozir kommentariyaga yozib tashlaysizlar, bilaman. Meni P2P marketim bloklangan, boshqa yoki qandaydir muammolar. Bu narsa shu bilan bog'liq. Shuning uchun hamma joyga kashalyok ochib tashlamanglar. Demak, endi bu yerda bizni qiladigan ishimiz P2P bo'limiga kiramiz. P2P market bo'limiga kiramiz va bu yerda kupit va prodat bor. Kupit bu yerda nazarda tutilyaptiki, USDT ni sotib olish. Prodat bu yerda USDT ni sotish. Bizga USDT ni sotishimiz kerak. Hisobimizga naqd kelish kerak. Demak, bu asosiy bizni panelimiz. Bu yerdan biz qanday to'g'ri foydalanishimiz mumkin. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, ba'zi ma'lumotlarni o'tkazib yuborasizlar. Birinchisi, oplata bo'limi bor. Bu yerda sizga banklar taqdim qilinadi. Sizda qanday bank bo'lsa, qanday karta bo'lsa, o'sha bankni kiritishingiz kerak. Birinchi bo'lib valyutani tanlab olinglar. Mana shu joyda valyuta ko'rsatilgan. Menga rubl kerak bo'lsa, masalan, siz uchun sum kerak bo'lishi mumkin. Sumni pastdan topasiz. Pastda USS bandi bor. Mana shu bandni tanlaysiz va sizga sumdagi dilerlar kelib chiqadi va oplata bo'limiga kirsanglar Humo, Uzcard, Anor Bank kelib chiqadi. Men hech qaysi biridan foydalanib ko'rmaganman. Menda kartalar yo'q, shuning uchun bu banklar haqida bir narsa deya olmayman. Siz sumdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, hozirgi men qiladigan harakatni shunchaki o'zbek sumida va o'zbek banklari bilan qilishingiz kerak bo'ladi. Menga esa rubl kerak. Qayerga yo'qoldi? Demak, rublga bosamiz. Bu yerda bosildimi? Bosamiz. Nimaga chiqmayapti? Ha, bitta nazatni bosamiz. Yigitlar, musiqa xalaqit bermayapti deb o'ylayman. Agar xalaqit berayotgan bo'lsa, uzr so'rayman. Parkdaman hozir. Parkdagi musiqani o'chirib qo'ya olmayman. Demak, ovozim eshitilayotgan bo'lsa bo'ldi. Bu yerda verifikatsiya bo'limiga fisioni bosib qo'yinglar. Bu fisioni bosib qo'ysanglar, menimcha xato bo'lmaydi. Endi esa men Sberbankni tanlayman. Sberbank hozirgacha hech qanaqangi muammo tug'dirmagan. Bu Superbank desam ham bo'ladi men uchun. Endi esa 4-chi bo'lim. Bu yerda kripto, ton, kripto bo'lganda USDT, ton, BTC not sotib olishingiz mumkin. Bizga esa USDT kerak. Va summa bo'limiga orientirovочный, ya'ni mo'ljallangan o'zingizni kashalyogingizdagi pulni kiriting, chunki bu limit bilan bog'liq narsa, qaranglar. Bu yerda limit degan joyi bor, mana shu dealerlarda. Bu dealerlar limit qo'yib qo'yibdi o'ziga. Mana shu dealer 336 mingdan kamiga savdo qilmayman deb limit qo'yishgan. Ya'ni qo'yibdi o'ziga. 337 mingni qo'yib qo'yibdi. Ya'ni hisobidagi bor pulga savdo qilmoqchi 3700 dollar puli bor ekan. Bu bizga to'g'ri kelmaydi. Hammani o'zini limiti bor. Shuning uchun bu yerga biz 150 dollaring taxminan 13 ming dollar, 13 ming rubl bo'ladi. Tilim dollarga o'rganib qo'ygan.
Endi bizga shu bizni limitimiz bilan limitimizga mos keladigan dealerlarni keltirib beradi. Endi ikkinchi siz e'tibor berishingiz kerak bo'lgan muhim jihat bu statistika. Bu yerda har bitta dealerni kichkinagina statistikasi bor. Masalan, сделок 484 ta qilingan, 97% uspeshni qilingan. Pastroqqa tushsak, kimnikidir 330, o'shanda 98, 100% lik qilinganlari bormi? Masalan, 100% lik kam baribir. Mana uni qaranglar, 86% ni amalga oshirgan. Bunaqangi dealerlarga kirmanglar, bormanglar. Mana 80% ni amalga oshirgan, 86% ni amalga oshirgan. Bunaqangi dealerlar bizga kerak emas. Bizga iloji boricha ko'proq sdelka qilgan va foizi balantrog'i kerak. Endi 97% deyapti, ikkinchisi bu 98% deyapti, 330 ta 99% 197 deyapti. Ya'ni 197 ta sdelkani 97% ni qilgan, 99% ni qilgan ekan. Biz mana shu dealerni tanlaymiz menimcha. Demak, ustiga bosamiz va bu yerda qancha 100 DT sotmoqchimiz, 150 dollar sotmoqchimiz, buni ko'rsatamiz. Bu yerda bizning hisobimiz ko'rsatilgan, pastda metod оплаты добавить degan joy bor. O'sha yerga bosasizlar va menda ikkita karta qo'shilgan, o'shani bittasini tanlayman. Sizda yo'q bo'lsa, siz qo'shib olishingiz mumkin. Xuddi shuni shu joyni o'zidan qo'shilsa, sizda saqlanib turadi, ya'ni saqlanib turadi mana shunaqangi ma'lumotlar. Qo'shish qiyin emas, kartangizni qo'shish. Shunchaki o'sha har doimgidek o'zingizni nimalaringizni qo'shishingiz mumkin. Karta raqamlari, ma'lumotlarni. Endi esa, demak, hamma yoq to'g'ri qilindi, dalet tugmasini bosamiz. Сделка сформируется deydi, ya'ni формируется. Покупатель должен подтвердить сделку в течение 10 минут, ya'ni 10 daqiqa ichida подтвердить qilish kerak bo'ladi. Создать сделку degan tugmani bosamiz. Undan keyin esa o'sha bizning dealerimizga подтверждение jo'natiladi, ya'ni uvidomleniye to'g'riroq jo'natiladi, u подтвердит qilish kerak. Biz o'shani kutamiz. Bu yerda ma'lumotlar o'zgaradi agar подтвердит qilsa. Bizni sdelkamizning nomeri mana shu nomer, bu nomerni iloji boricha screenshot qilib qo'yinglar, sizlarga kerak bo'ladi. Keyinchalik agar muammo chiqadigan bo'lsa, mana shu nomerni. Ожидается подтверждение покупателя deyapti. Biz kutamiz mana 10 daqiqa ichida u подтвердит qilish kerak bo'ladi. Agar подтвердит qilmasa, сделка o'zidan-o'zi admin bo'lib ketadi. Yoki siz admin qilishingiz mumkin. Uzoq muddat davomida sizga javob bermasa. Demak, bu yerda summa 13500 rubl ko'rsatilgan. 90 dan kurs, Sberbank, оплата в течение 15 минут ko'rsatilgan. Bu yerda kommentariyada dealer yozib qo'yibdi, быстрая сделка deb qo'yibdi. Ko'ramiz hozir qanchalik быстрая. Endi bizga shunchaki подтверждение kelishi kerak, xolos. Kelinglar, videoni men pauzaga qo'yaman, подтверждение kelishi bilan demak yana davom ettiramiz. Agar kelmasa, boshqa dealerni tanlaymiz. Bu yerda подтверждение kelishi bilan siz darhol tushunasiz. Apellyatsiya, qaranglar, сразу подтверждение keldi, ko'rdinglarmi? Подтверждение keldi. Bu yerda mening ma'lumotlarim ko'rsatilgan. Menga endi pul kelishi kerak. Men pulni kutaman. Ya'ni hozir u meni kartamga pulni o'tkazadi. Rublni, 13000 rublni men pulni olganimni ko'rib, menga uvidomleniye keladi. Keyin men подтвердить tugmasini bosishim kerak bo'ladi. Bu yerda подтвердить tugmasi paydo bo'ladi. U pulni tashab turib, men pulni tashadim degan tugmani bosish kerak bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, hammasi juda ham oddiy. Kim notcoinni sotgan bo'lsa, albatta siz admin qilgan bo'lsangiz, 100 DT da qilgansiz. 100 DT ni esa sumga yoki rublga olishingiz kerak bo'ladi. Mana shu yo'l bilan, mana shunaqangi harakat bilan qilishingiz mumkin. Juda ham oddiy. Bu yerda ozgina o'ylash kerak xolos. Demak, meni hisobimga pul yetib keldi, ya'ni bank hisobimga menga uvidomleniye keldi. Endi esa подтвердит платеж tugmasini bosishim kerak, chunki menga pul keldi. Покупатель подтвердил оплату degan yozuv chiqdi betta. Подтвердит tugmasini bosaman и yana bir marta подтвердит tugmasini bosaman. Платеж подтвержден. Endi esa bo'ldi, shu bilan sizning hisobingizdan 150 dollar chiqib ketadi, 100 DT. Mening hisobimda esa bank shotimda 13000 rubl paydo bo'ladi.
Xuddi mana shunday qilib sotib olishni ham amalga oshirishingiz mumkin. Masalan, pokupat degan joyiga bossangiz, bu yerda ham shu narsa kelib chiqadi. Hech qanaqangi o'zgarish yo'q. Juda ham udobni, juda ham qulay bu yerda hammasi. Qaranglar, mana u odam 11296 ta sdelka qilib, o'shandan 100% ini to'g'ri qilgan ekan. Ya'ni hammasini amalga oshirgan. Ko'rdinglarmi? Super statistika. Mana shunaqangi odamlar bilan ishlasangiz bo'ladi. Menimcha hammasini tushuntira oldim deb o'ylayman. Savollar bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Demak, video biroz cho'zildi, lekin iloji boricha o'sha ma'lumotlarni tezroq berishga harakat qildim, orasida tutlug'im ham qoldim. Endi buni aybga buyurmaysizlar. Demak, Telegram kanalimizga o'tishni unutmanglar. U yerda 100% foydali ma'lumotlar. Pastda birinchi ссылка в описаниеда. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'linglar. Hammaga katta foyda, katta prebol.